kimyoviy reaksiya tezligi 10 test a modda 2 molekula b modda bilan reaksiyaga kirishib 3 molekula s moddani hosil qiladi 20 e sekund davomida b moddaning 0.4 to'rt moli sarflandi yana 5 sekunddan keyin s modda miqdori 0.9 mol bo'lib qoldi Xo'p, dastlabki 20 e sekund tahlil qilib chiqamiz qarang nima bo'lgan bir mol a modda reaksiyaga kirishib ikki mol b modda va uch mol s modda hosil bo'lsa b moddadan nol to'rt mol ishtirok etgan bo'lsa a moddadan nol ikki mol s moddadan demak nol to'rt ko'paytirilgan uch biru ikki nol olti hosil bo'lganolti hosil bo'lgan keyin yana besh sekunddan keyin s modda miqdori nol to'qqiz bo'lib qolibdi demak besh sekunddan keyin yana nol uch hosil bo'lgan va nol to'qqiz bo'lgan b moddaning o'rtacha sarflanish tezligini hisoblang endi qarang 0.3 bo'lgan bo'lsa 0.3 uch hosil bo'lishi uchun qancha b modda ishtirok etadi Üçü, 3 uchun 2 ishtirok etsa 0.3 uchun 0.2 ishtirok etadi proporsiya 0.3 ko'paytiramiz -e 2 ga, 0.6 bo'lamiz 3 ga 0.2. demak hammasi bo'lib 0.4 0.2 0.6 sarflandi b moddadan qancha vaqt ichida dastlabki 20 sekund keyingi 5 sekund hammasi bo'lib 25 besh sekund ichida 0.6 bo'lingan 25 besh sekund bunda mol taqsim litr ko'paytirilgan sekunddagi tezlik kelib chiqadi bu yerda javob nol butun kelib chiqadi d variant